Rossiyaning eng katta korporatsiyalariga Ukraina bilan urush qanchaga tushayotgani haqida qisqacha ma'lumot. Kompaniyalarning narxi. 2022 yil 1 fevral. Gazprom 102 milliard dollar. Sberbank 75 milliard dollar. Rosneft 63 milliard dollar. 2022 yil 1 mart. Gazprom 36 milliard dollar. Rosneft 31 milliard dollar. Sberbank 7 milliard dollar. Zelenskiyni o'ldirish uchun kelgan Qodirovchilar guruhi yo'q qilindi. Federal xavfsizlik xizmati vakillaridan prezidentimizni yo'q qilish bo'yicha Qodirovchilar amalga oshirish kerak bo'lgan maxsus operatsiya haqida ma'lumot oldik. Federal xavfsizlik xizmatining yordami bilan prezidentimizni yo'q qilish uchun kelgan bo'linma yo'q qilindi, deydi Ukraina Milliy xavfsizlik va mudofaa kengashi rahbari Aleksey Danilov. Danilovning aytishicha, Qodirovchilar Ukrainaga kelganidan keyin ikkiga ajralishgan. Biz ularni kuzatyapmiz. Birinchi guruh Gastamelda, ikkinchi guruh esa hozir nazoratimiz ostida. Biz davlatimizni ham, prezidentimizni ham hech kimga bermaymiz, deydi Aleksey.